Bugün Özbekiston Respublikası birinchi prezidenti Islom Karimov tavalludiga 82 yil to'ldi. Karimov 1938-yil 30-yanvarda Samarqand shahrida tug'ilgan. O'rta Osiyo politexnika hamda Toshkent xalq xo'jaligi institutlarini tamomlagan. O'zbekiston SSR moliya ministri, ministrlar raisi o'rinbosari, Davlat plan komiteti raisi, Qashqadaryo viloyat kompartiyasi birinchi kotibi lavozimida ishlaydi. 1989-yil iyul oyida O'zbekiston kompartiyasining birinchi kotibi etib tayinlandi. 1990-yil 24-martda Oliy kengash sessiyasida Karimov O'zbekiston SSR prezidenti etib tayinlandi. Sovet ittifoq davlatlari ichida birinchi bo'lib O'zbekiston prezidentlik lavozimini joriy etdi. 1991-yil 31-avgust tarixiy voqea. Islom Karimov O'zbekiston davlat mustaqilligini e'lon qildi. 1991-yil 29-dekabrdagi saylovda Islom Abdug'aniyevich Karimov mustaqil O'zbekistonning ilk prezidenti etib saylandi. Karimov O'zbekistonni 25 yil davomida boshqardi. Shu davr mobaynida 4 marta davlat rahbari etib tayinlangan. 2 marotaba umumxalq referendumi orqali prezidentlik vakolati muddati uzaytirildi. Islom Abdug'aniyevich 2016-yil 2-sentyabrda 78 yoshida insult xastaligidan vafot etdi. Hozirda birinchi davlat rahbarining rafiqasi Tatyana Karimova va qizi Lola Karimova uning xotirasini abadiylashtirish ishlari bilan shug'ullanmoqda. Shu maqsadda Karimov fondi tashkil etildi. Fond yoshlarni qo'llab-quvvatlash, O'zbekiston tarixi merosini saqlab qolish bilan shug'ullanadi. Oqsaroy hozirda memorial majmuaga aylantirilgan.